Yapıyor hake. Nesmin bu oldu bu? 27 milyon. 27 milyon. Oldu izme hake. Oldu. Hoşçakalın. Ha, yapalım. Olduk. Gördün mü? Oldu. Niyeti yetti hake. Yapıyor. Nasıl kısın endi aka? Yaxşı günlərge minib mazaq qılıb, minib ketin endi mi? Gap yox. Xursand bo'ldim. Xo'p, obunachilar, 80-yil ishlab chiqarilgan oltin motor, sakka diskka balon yangi. Qanday holatda zapaskalar turibdi? Narxi nech bilaman aka? 2.5 kami bor. Kelishtirib berasizmi, xudo xolasa? Bu sir bo'lmasa bermaganmiz. Bo'ldimi? Kiminga bermadi? Kiminga bermadi? Mana shu bozorda. Xo'p, aziz obunachilar, Namangan mashina bozoridamiz. 91-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, 06-miz. Mana kimga 06 kerak bo'lsa. Ko'rsataman do'stlar. Voo, gap yo'q lekin. Xo'p. Lilo'ning puli chihollar qilib qo'yilgan, bar-bor. Chihollar yangi taqilgan. Gap yo'q, sportivniy rol. Obazo bunachilar 91-yilda ishlab chiqarilgan 08-imiz mana ko'rib turibsizlar, Namangan. Chaka buni 2000-yil. 2007-yilda ishlab chiqarilgan mana do'stlar, 07-dan ham chiqaraylik injektorlaridan. 2000-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar, Namangan mashina bozoridan 07-imiz. 85-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar 07-imiz. Xo'p, aziz obunachilar, necha yili? 82. 82-yilda ishlab chiqarilgan. 90-yilda ishlab chiqarilgan 07. Do'stlar, bu qismni xudo xolasa chiroyli qilib, Jiguli'lardan, zo'rlaridan bo'lsa, navorot qilinganlar, sotilganlarini ham syomka qilib chiqardik, xudo xolasa 07, 06, 01 hammasidan qilib chiqardik, xudo xolasa. 08 ham bor bitta akamiz. Pastayanni kommentariyaga yozadi, iltimos chiqaring. Chiqarmayapsiz, qanchadan beri aytyapman deb. Uy akamiz bor edi, talablariga xudo xolasa bitta chiqib qolib, zo'r qilib chiqarib qo'ydik. Like bosmaysizlar, Namangan mashina bozoridan xizmatingizdaman, xudo xolasa. Kamchiliklar bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Namangandamiz, mana Jiguli bozor. Sog' bo'lasiz. Assalomu alaykum, Sotsiz internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miroxstil 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 400 ta 1.5 rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kachisini. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Yuzlik xildan ortiq dori-darmondan odam sog'ligiga kerakli hammasimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Gap yo'q aka. Nesmil bo'ldi bu? 27 milyon. Oldu izme hake? Oldu. Hoşçakalın. Ha, şimdi olduk. Gördün mü? Oldu. Niyeti yetti hake. Hake küçüldü oje bana. Ne ismi bu oldu? 27 milyon. 27 milyon ya bana. Navorotadan oldu hake. Yap yok siz dinleler. Kalonka, magintafon. Şunu tablo bana gördünüzler. Çok iyi oldu olası. Lilo'nun politik olarak kılın ya. Hopsiz de hake. Ne koyat ha? Nasıl kısın, zor buldu. Hayırdan geldiniz? Kaskadaryo. Kaskadaryo'dan geldi bana, hakemiz apketi yaptı bana. 11 mi bu? 11 ha? Yap yok. İdeal, çotki kudak olası. Motorla kıp uyuluyen, akümülatör, çotki, gazları bilen. 27 milyon gel. 27 milyon sınır. Avrupa içirağla yon yaptı bana. Şimdi, hamile çok. Sakya diske balon. Zapaske. Ooo. Mana do'stlar, arqa holati. Gap yo'q. Nasib qilsin endi aka. Rahmat. Yaxshi kunlarga minib mazaq qilib, minib ketin endi mi? Shunday bo'ladi. Gap yo'q. Xursand bo'ldim. Xo'p, aziz obunachilar, Namangan mashina bozoridamiz. 91-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, 06-imiz.
Vapsa çok iyi holat deyken, sakya diske balonlar koyup, çıralı yıkılı yapıp çıkışıptı. Asılar ki çıralı yıkılı malumutlar verişki hareket kılama. Balonları yenge, kiraz kese indi bir kotor bu gene ki. Motor lakıp boyulgen, hada boy. Bir kotor bu gene bana. Motor holatı bana gördürüzler, akınlatır yenge. Bu benzin mi ki, gaz mı? Benzin. Benzin de moşine. 011 motor. Burdurgu mu? 11 eken. Ana balon. Sakat iske balonla koyuluyen. İçilere bana lilolun poli çikolla akıp koyuluyen. Oh, senin neyem yenge. Rul halatı, magintafon bir adam bana körüp durup siler. Hop işi halatı. Mana salon. Kalonkalar bor. Zapaski turibdi, mashina benzinda. Shumka qilingan. Mana kimga 06 kerak bo'lsa, navorati bor. Aka, narxi nech pul? 3000 kami bor. 3300 kami bor. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xo'p, dokumentlar shu yerda bitadi, xudo xolasa. Nomiga o'tkazib oladimi? Mana yeroqqa keling, sal mashinani ko'rsating. Bu bermaganimiz qancha aka naqdga agar 2600 2600 ga bermadingiz, qo'shilsa yurib qoladi aka, xudo xolasa. Hozirda qayerda mashinasi bor? Toshkent. Yo'q, hozirgi paytda. Chorsu. Chorsuvda mashinasi Namanganga qaraydi. Variant yo'llari bormi yo'l berishga, faqat naqdga. Telefon raqamingiz aka? 365 365 334. 334 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, obunachilar, Namangan mashina bozoridan navorot qilinganidan mana sakatiska balonlar qo'yib chiroyli qilib chiqishibdi, qora rangda. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar mana. Udari injektor sakatiska balon mana. Balonlar yaxshi holatda. Buni kraskasi qanaqa aka? Asfalt bo'lgan. Bir qator bo'lgan-a? Tomdan past asfalt bo'lganmi? Tomdan pasi. İçiga o'tmagan-a aka? Udari yo'q, motorga keladigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar. Motor yangi. Motor o'ziniki. O'ziniki. Qilib qo'yilganmi? Akkumulyator holati? Rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Qutlari bor ekan-a, navorot qilingan bir qator. Benzinmi bu aka? Benzin. Qancha yurgan bu? 89 ming yurdi. Birinchi kuru. Birinchi kuru. 89 ming yurgan. 5.5. Xo'p, salondan o'z ko'rsataman do'stlar. Voo, gap yo'q lekin. Xo'p. Lilolim poli chexollar qilib qo'yilgan, bar bor. Chexollar yangi taqilgan. 12. Gap yo'q, sportivniy rol. Xo'p, magnitofon mana ko'rib turibsizlar, Pioneer originalidan. Kalonkalar bor. YouTube'ga aka. Mana arqa salon. Gap yo'q ekanligi mashinagachi. Shumka qilinganmi bu aka? Shumka pulni. Gap yo'q, zapasga turibdi. Taylari mana. Mashina benzinga yuradi hozirda. Gaz qo'yib olsalaringdan bo'laveradi. Narxi nechi pul aka? 5.5 o'tib beramiz. 5.5 kami bor. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xo'p, variant yo'llarichi. Faqat naqdga. Bu sir bo'lmasa bermaganimiz. Mashina bozordanmi, o'tgan bozormi? 4500 ga bermadim. 4500 ga bermadingiz. Qo'shilsa yuradi. Bo'laverar. Qayerda mashinasi bu? Toshbuloq. Toshbuloqda, Namanganga qaraydi, a? Namangan tumani. Namangan tumani. Telefon raqamingiz? 99'lik 511 511 0331 0331 rakamlarga telefon qila olasizlar mana. Dahshati 07 ni do'stlar. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, aziz obunachilar, 80-yil ishlab chiqarilgan 6 motor, sakya diska balon yangi.
75'li temir gaz. 75'li temir gazları bilin. Karobka 5'li. Karobka 5'li. Kirasiye kanaka bunda. Bir kotor bo'lgan. Bir kotor. Tashqarisida. Chiga o'tmagan. Butun 11 mi bu? 01? 6 motor. 6 motor. Usilini. 6 motor. Usilini qilingan. Usilini qilingan. Bo'laradi. Bu yerdan ham bir ko'rsatib bergan do'stlar sizlarga. Mana Saka diskka balon qiziquvchilar bo'lsa Namangandan telefon qila olasizlar. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, motorlar qilib qo'yilgan. Ha, qilib qo'yilgan. Abkatkada yo'q, Antpressda radiator ham yangi. Radiator yangi, Antpress quyilgan, gazlari bor. Nu, mashina tayyor mingan. Tayyor, haydabdi. Amaki, sizga bu tirichilik mi, dehqonchilik mi? Yo, o'zimiz haydab yurgan. O'zimiz minib yurgan mashina. Dehqonchilik. O, Nexus Sedina, Spark Rule, Navorod qo'yib yuboribdi buni, ha? Millionlab pullar. O, pullarigacha bor. Magnitofon bu yerda mana, salon. Kalonkalar qo'yilgan. Ha, mana kalonkalar. 75-talik temir gazi bor. 75-talik temir gazlari bilan do'stlar, telefon qila olasizlar mana. Gap yo'q. Hoppa. Radno holatda zapaskalar turibdi. Narxi nech bilaman aka? 2.5 yozda kelishtirib beraman. 2.5 kami bor. Kami bor. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bu sir bo'lmasa bermaganmiz. Bo'ldimi? 2000 ga bermadim. 2000 ga bermadingiz mana shu bozorda. Ha, hozir. Qo'shilsa yurib qoladi, ha? Telefon raqamingiz? 90lik. 90lik? 050lik. 050lik. 9007. 9007 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersam aka. Qaysi Mustang us kanali obuna qilib yuborasiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan mana do'stlar, 07dan ham chiqaraylik injektorlaridan. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Namangandan Oqrangda. Xo'p, hozirlarga chiroyli qilib ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Kraskasi qanaqa aka buning? Yengil ustimi? Usti yengil bo'lgan, balon yumshoq. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, usilini qilingan. Xo'p. Akkumulyator holati, gazlari bor. Gazi nechtalik? 80-talik. 80-talik temir. Benzinga ham yuradi hozirda. 2007-yil. Balonlari yumshoq. Kaltagi yo'q mashinani aka, xudo xolasa. Ichlari sidinalar mana ko'rib turibsizlar, bari bor, lilolim poli chexollar qilib qo'yilgan. Xo'p, magnitofon aytayapti. Mana do'stlar. Jiguli dash ko'zlariga telefon qila olasizlar. Bagajda olsak bo'ladimi? Sasantali temir gaz balon. Shunga qilingan chimcha, aka? Hamma shunga. Ha, hamma yo'q. Hamma yo'q shunga. Bo'la olarmi? Mana pullari. Narxi nech pul endi buni, aka? Shularni yaxshi. 3.5 kami bor. Xo'p, kelishtirib beriladi. Qayerda mashinasi bu? Top. Top. Topda mashinasi Namangan qarayapti-da. Namangan qarayapti. Variant yo'llarigacha. Bir bo'lib berishga bir ishonarli odam bo'lib qolsa. Ha, ishonarli odam bo'lsa. Qilib berasiz. Bir 1000 puli borga. Qolganini bir 3-4 oy, 5 oyga uzib yuborishga kelishilgan holatda. Bu ham bo'laveradi. Bermaganimiz qancha naqdga agarda sir bo'lmasa? 2900 ga bermasdi. 2900 ga bugungi bozorda. Qo'shilsa yuradi. Telefon raqamimiz 99. 99lik 616. 616 4131. Sizga dehqonchilik bu? Albatta. Dehqonchilik mashina do'stlar, telefon qila olasizlar mana 07ni 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Chaka buni 2000-yil. 2000-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar 06mis. Xo'p, kraskasi qanaqa buni aka? Tomdan pasti tashqisi bor. Tomdan pasti tashqi tomoni bo'lgan. Balonlar yumshoq, balonlar qo'yilgan aka. Xo'p. Bu 06 ni oxiri qachon to'xtagan o'zi? Oxirgisi. Bu oxirgi chiqqanlaridan ha bu. Bilishim bo'yicha. Ha. Bo'ladi. Xo'p, 06 motor mashina yurib turibdi, akkumulyator holati, gazlari bor. Temir gaz balon. Xo'p, choklari joyida. Ichlari radno kraska ekan.
salonga keladigan bo'lsak, ilolim poli chexollar qilib qo'yilgan. Xo'p, magnitofon bor. Shumcha qilingan eshiklar, ha? Shumcha qilingan. Mana orqa salon. Zapaskalar turibdi mana, yangi. Bu nechtali bu? Gaz balon. 65 tallik gazlari bilan. Mana 06 so'ragan obunachilarga 2000-yil ishlab chiqarilibdi do'stlar. Telefon qilsalaring, xudo xolasa kelishtirib beriladi. Sizga tirichiling, dehqonchiling bu aka. O'zim minib yurgan mashina. O'zim minib yurgan mashina. Narxi necha pul? 3200 kami bor. 3200 kami bor. Kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Xudo xolasa chiroyli kelishtirib. U ichlari ham qonotdi, ichlari ham chirimagan ekan-a. Yo'q, hech qachon. Radno holatda. Bu bermaganimiz bo'ldimi mana shu bozorda agarda sir bo'lmasa? 2.5 ga bermadim. 2.5 ga bermadingiz. Qo'shilsa yuradi. Chicha. Bo'laveradi. Dokument behijolat. Qayerda mashinasi bu? Shaharda mini yurganmiz, To'raqo'rg'onda egasi. To'raqo'rg'on mashinasi. Generalniydan so'zimiz. O'z generalniydan nomiga o'tkazib olaveradi. Narxlar tushdi-yu. Tushdi. Telefon raqamingiz? 91lik 366 7166 7166 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersin aka. Xo'p. 2000-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar Namangan mashina bozoridan 07 mis xudo xolasi vapsi cho'tki holatda ekan. Holatda vapsi ideal. Balonlari yangi. Kraskasi qanaqa buni? Kraska. Tomdan pasi kraska, motorni ichlari bo'yalmagan. Atak mashina butun aka. Gap yo'q. Motor qanaqa, yaxshimi motor? Balonlari yangi. Balonlar yangi. Motor holatiga keladigan bo'lsak, gazlari bor. Bu injektor emas, prostoy. Butun ekan ichlari. Xo'p, tashqarisi kraska bo'lgan. Eshik holatni ko'rib turibsizlar, poli chexollar qilib qo'yilgan. Ko'rmang, ham bor dedilar, biz gaplashdik. Arqasi ochiq ekan. Zapaska turibdi, gaz balon 60. 5 tanik pomoy. Gapi yo'q lekin. Narxi nech pul endi buni aka? 3.5 million. Qancha? 3.5 million. 3.5 kami bor. Ha, o'zingiz 3.5. Bu bermaganingiz bo'ldimi agarda sir bo'lmasa yaxshi bozordami? 2800 ga bermadim. 2800 ga bermadingiz, qo'shilsa yuradi. Dokument behijolat. Variant yo'llariga bormi? Yo'q, variant yo'q. Faqat ishtirga. Qayerda mashinasi bu? Qoraqalpoq. Hozirgi paytda Namanganda. Namanganga qaraydi. Telefon qilishi olsin. Telefon raqamingiz? 93lik 614 00 05 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, obunachilar, 91-yilda ishlab chiqarilgan 08imiz mana ko'rib turibsizlar. Namangan mashina bozoridan oxiri nihoyat topdik. Bitta qora rangda chiqib qoldi do'stlar. Sizlar uchun akalarimiz so'rashganida sakadiska balon qora rangda. Xo'p, gazi bormi buni aka? Aka. Sizlarning mashinani oldin sifatda reklama qilib berasizlar. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi akam, hozir 1 minut ta'omlaykin. Benzinda gaz qo'yilmagan. Kalonkalar qo'yilgan. Xo'p, sakadiska balon. Hali gaz ko'rmagan bu. Hali gaz ko'rmagan. Bo'ldi, brat, hozir. Polik bor, chexol qilingan, magnitofon bor. Bu kanal ochib berasizmi? 08. Bo'ldi, aka, ochib beraman hozir. Oldini ochaylik bir aka. Hop. Kraska o'zini svetimi? Ha, o'zini svet. Qora bo'lganda endi, ha? Motor yaxshimi aka? Ha, yaxshi. Benzin rasxod qancha bo'lyapti endi yuziga?
Kalın olsa, kalta gel, sakızda. Sakızda, sakız yarımda iyiydi. Akümülatör değil ki. Raskotu yok motorda. Ha, tutta yangi balon koyu olsalarınız zor buladı. Balonlar atak yürse bulurdu. Kira kılınmıyordu, bahar geçip olsayız bulurdu. Piyaner kalonke. Kirişke tamam. Haa, kirişken oldu. Kombi şunka da gel. Şunka kılın gel. Zapas gel atırıp da. Tane röpke lakıp oylu gel. Ona bir toğramı da oldu. Bol da gel. Narkın hiç bul buna ki? 25 milyon kâme bor. Keleştiri biraz da odan olası. Bu verme yanımız kança narkı eğer de sırıp olmasa. Bu yetti ki verme yanımız. Bu yetti milyon gibi verme. Verme. Koşun suyu var. Hozirda mashinada mashina san Namanganda. Yo'q, Toshkent, Angrinda. Yo'q. Misol. Rossiyada, ha, shu yerda mashinasi. Shu yerda. Egasi Toshkentda. Bu shu yerda bitadi dokumentlar. Oformlaydi, shu yerda shuna pasportni bersa oformlaydi. Bo'la oladi. Telefon raqamingiz 99lik 027 027 0242. 0242 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersan ekan. Xo'p, obunachilar necha yil? 82. 82 yılda işler çıkarılıyor. 06 mı bu? 06. 06 mı? Görüp durup sizler. Hop, dehkançılıyım bu herkes sizge. Dehkançılıyım, tırıçılıyım. Olun geldi. Ha, o gelsin. Sotil yaptı. Ha, minibürgen maşiniz. Dehkançılıyım maşini. Hop, iki gehterlik, iki bu yüzü bana pişu. Sot yapsınız ama. Yapıyor. Motor yakışı mı? 06 motor. 06 motor. Kiraske kanaka? Tonlu kiraske. Polni kiraske. Vo, pult bor. Pult bor. Gaz balon nechtalik? Kapron. Kapron. 65, 75, 100 talik. 100 talik. Yuan birga ketadi. Birga ketadi. Xo'p, motor. 06. 06 motor. Stokalari, choklari, butun akkumulyator salafani bilan yangi. Balonlari ham Eurodiske. Eurodiske yumshoq balon. Xo'p, salonga mana keladigan bo'lsa, chexol bar, lilolim qilingan magnitofonlar ishlayaptimi? Magnitofon kalonka bo'l, Pioneer. Pioneer. Pioneer kalonka. Yo'q, Kenwood. Ha, Kenwood kalonka, Pioneer magnitofon. Ya, Sony. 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 O'zmingizda endi buni, ha? Qancha mingiz endi buni, aka? 23 milyon kilitleri veririz. 23 milyon? Arkana otsaya buladı mı? 10 bu? Ben de. Üstelik yapıyorum. Üstelik yapıyorum. Zapaskası yok aken ha? Zapaskası yok. Yapıyor aken. Mustang uz aken. Narkı ne çıkıyor? 23 milyon kilitleri veririz. 23 milyon kama bor kilitleri veririz. Verme gelmiş kanka narkı sırrı bulmasa gerdi. 17 milyon 800 ge berilmedi, kusulsa yuradı ha bu da oğlası. Yuradı. Bu arada ki. Variant yolu ge? Variant yolu yürümemden. Fakat iştir ge, telefon rakamız. 91. 91'lik. 357. 357. 35.45. 35.45. Telefon kulu orasılar. Bozoruz ver sanki. 85. yılda işler çıkarılıyor bana, körüp durup sizler 07'miz. 07 ha bu? 07'miz. Kızı kuşlar bu sabah olanasılar. Namangandan. Kiraskalar qanaqa buni aka? Kiraskasi etti betti bo'lgan. Etti betti bo'lgan, ha? Ha. Atak usti bo'lgan. Ichiga o'tmagan, ha? Kaltagi yo'q. Dehqonchiling bu aka, tirichilikdami sizlarga? Yo'q, minitka mashina. Ha, minib yurgan mashina, sakadiska balon o'rta holatda mana. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, motorda rasxot yo'q, ha aka? Yo'q, rasxot yo'q. 03 mi motor? Ha, 03. 03 motor, akkumulyator yangi. Gazi nechtalik? 80 talik, yangi qo'yilgan. 80 talik yemak. Yangi qo'yilgan. Bo'laveradi aka. Stokka joyida. Xo'p. Salonga keladigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar. Bar bor. Poli chexollar qo'yilgan, ha? Lilolim, poli chexol qilingan. Arqani ochsa bo'ladimi? Kalit ochiladimi arqa?
Ha. Ochaylik bir ko'rsatib qo'yam. Yangi bosilibdi-da bu, ha? Ha, yangi bosilibdi. Bu shumkami bu ancha-muncha buni. Shumka qilib qo'yilgan. Dehqonchilik mashina ham gaz balon bor. Mana shu tomonga o'tsangiz endi narxini aytsiz. Narxi necha pul? 22 million kami bor. 22 million kami bor, kelishtirib beriladi. Variantgacha bo'lib berishga. Naqdga. Faqat naqdga. Ha, qo'yib-qo'ysiz beramiz, bir hafta yerib. Ha, bo'laradi, birar hafta ya. Qilib beriladi. Bermaganimiz qancha sir bo'lmasa aka naqdga. 15. 15 16 qilishdi. Qo'shilsa yurib bo'ladi aka. Bo'laradi. Qayerda mashinasi bu? Shahar yangi bozorda mashinasi Namangan shahar yangi bozor. Telefon. Generali nomiga hammasi bo'ladi. Telefon raqamingiz. 94 lik. 907. 66-65 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersan aka. 90-yilda ishlab chiqarilgan. 07 07miz balonlar yumshoq bosilgan maloshli rangda. Motori yaxshimi aka? Motori yaxshi. Motorlari yaxshi. Xo'p. Dehqonchilik bu aka? Dehqonchilik mashina. Balonlar yangi bosilgan. Kraskasi endi qanaqa? İkkita yonida? Ikki yon tomondami? İkkita yonlik, polni. Ha, polni bo'lgan. Kaltagi yo'q, ha? Xudo xolasa. 03 motor. 03 motor gazi bormi? Ha, nechtalik? Nechtaligini bilmayman, kapron. Kapron, ha? Xo'p, akkumulyator yangi. Motor rasxati yo'q. Bo'lar. Balonlarda mana holati ideal, xudo xolasa. Assalomu alaykum, amaki. Xo'p, mana. O'tiraman, o'tiraring. Mana nilolim qilingan, chig'ol taqilgan. Xo'p, magnitofon bormi? Bor ekan, ishlaydi, xudo xolasa. Mana arqa salon. Kalonkalar bor. Dehqonchilik mashina. Bagajni ochamiz endi bir ko'rsatib qo'yaman. Yustalik. Skoch. Xo'p, taylari mana. Nechta endi buni aka narxi? 25 million kami bor. Kelishtirib beriladi, aka. Variant yo'llari bormi? Yo'q, variant. Faqat naqdga. Dokument behijolat. Qayerda mashinasi bu? Cheyki. Shu yerda mashinasi. Namanganga qaraydi. Bermaganimiz agarda sir bo'lmasa naqdga. 18 millionga bermadi. 18 millionga bermadi. Qo'shilsa yurib qoladi, aka. Bo'laradi. Telefon raqamingiz? 33 lik. 842. 2 78. 78 78. Bozoringizni bersan aka telefon qilishar.